akamız sahabalarını Peygamberimiz Aleyhisselam'a bo'lgan muhabbatlarini eslamasdan o'ta olmaymiz. Keling, Hazreti Bilal'ı bir eslaydik ya, qanchalik darajada muhabbat qilganliklari. Hazreti Bilal radıyallahu anhu bilasizlar, o'zlari qora habash edilar. Quldan chiqqan edilar. Lekin İslam bizlarni bir-birlarimizni irqimizga, rangimizga qarab emas, balki İmanımızga, takvayımızga qara mukarram qilishlikni o'rgatdi. Alloh Qur'onda sa'izu billahi inna akramakum indallohi atqakum. Allohning huzurida eng mukarramilar, ulug'roqlar bu Allohdan ko'proq qo'rqadiganlar deyishligi bilan Payg'ambarimiz alayhisalom Alloh sizlarni tashqi ko'rinishingizga emas, moningizga emas, balki takvayingizga yoki boshqa bir hadisda qalbingizga qarab baho beradi degan hadislarga muvofiq Islom hatto o'sha qora tanli bo'lsa-da Hazrati Bilal radhiyallohu anhu payg'ambarimizning ulug' zot bilan birga ovqatlanishlik, birga o'tirishlik, birga suhbat qilishlik baxtini berdi. Juda katta baxt edi. Hattoki tarixda birinchi muazzin bo'ldilar Hazrati Bilal radhiyallohu anhu. Lekin payg'ambarimiz alayhissalom va sahobalarining bu zotga bo'lgan muhabbatiga yarasha Hazrati Bilal radhiyallohu anhu ham muhabbatlari shunday edi. Peygamberimiz Aleyhisselam'dan keyin Medine-i Munavvara'da yaşamayı kaldılar. Kaçan azara aytmoqchi bo'lsalar, eşhedü enne Muhammed Resulullah keyin de tüm vücudu katırıp gider. Boğazıga sözü tıkılıp kalar, gözüge yaş büyüler. Kaysi yoldan yürse Resulümüz Aleyhisselam'da yürgen yollarını göz aldığı keltirer. Cüde kıyın ahvalda kaldı. Ahara Şam-ı Şerif'e kitle vardılar. O şu joyda tarbiyat, tashbih, da'vat ishlarini shug'ullantirdilar. Bu yerda oila qurdilar ana. Va mana shu yerda bir qancha turib bir kuni yozadilar tarixda Hazrati Bilal uyg'onib yig'ladilar. Yonida jutta xalolari nega yig'layapsiz deyodilar. Tushunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'ribman dedilar. Tushida ko'rishlik albatta o'zlarining hadislariga muvofiq payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam kim tushida ko'rsa bu bos ekanligi, hech qachon shayton uzoqda ko'rinishda bo'lmasligi hadisda bor. Sahobalar buni bizdan da yaxshi bilganliklari uchun tushida ko'rishliklar bilan yig'ladilar va yana ishqi muhabbati Rasulimiz alayhissalom yashagan diyorga otlandirdi. Bu yerga borganlarida birinchi ko'rishgan zotlari Abu Bakr Siddiq bo'ldi. Ko'rdi, Hazrat Bilolni ko'rib, hayajonlandilar. Ko'rishiga Bilol ozon aytib bergin dedilar. Aytdilarki, xalifa aytolmayman, ya amira mu'minin, uzr, toqatim yetmaydi, aytolmayman dedilar. Orqasidan ketayotib Hazrat Umarni ko'rdilar. U kishi ham xursand bo'lib ko'rishdilar. U kishi ham birinchi aytgan takliflari keyin bir ozon aytib bergin dedilar. Hazrat Umar aytdilar, ayta olmayman dedilar. Toqatim yeta olmaydi. Mana kechiringlar. Biroz yurgandan keyin Imom Hasan, Imom Husayn radhiyallohu anhu ularni ko'rib qoldilar-da o'zlari yig'lab yubordilar. Bag'rlariga bosdilar, yuzlariga yuzini qo'ydilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hidini izladilar. Nabiralarda Rasulimizning hidi bormikin dedilar. Mahkam quchoqlab yig'lab turdilar. Ular ham iltimos qildilarki, bir ozon aytib bering dedilar. Ularning gapini qaytara olmasdan ozon aytgani chiqdilar. Ozon aytishligi bilan tarixchilar yozyaptilarki, butun atrof larzaga keldi. Hamma odamlar go'yoki payg'ambarimiz alayhisalom qaytib tirilib keldilar. Go'yoki o'sha davrga qaytdilar. Hammalari uylardan otilib chiqdilar. İmam Tirmizi ham aytadilar ki, o'sha Hazreti Bilal radıyallahu anhu kelib ozon aytganda yig'lagandagi sahobalar boshqa payt yig'lamagan ekanlar. Hammalar otilib chiqdilar, ayollar chiqdilar. Hazreti Bilalning ovozi hammaga payg'ambarimiz alayhisolamni eslatib yubordi. Chunki o'sha davrda muazzini, o'sha davrda muhabbati hammalari chiqdilar. Hazreti Bilal radıyallahu anhu yana Peygamberimiz aleyhisselamın isimlerini aytayotganda ovozlari tiqilib aytolmay yig'lab yubordilar. Hamma sel bo'lib yig'ladi, ayollar da, bolalar da yig'ladilar. Bu yig'i nima uchun edi azizlar? O'lim haqligi hammaga ayon edi. Lekin bu muhabbat yig'isi edi. Bu bilan ular quruq yig'lab qo'ymadilar. Yana bir karra Habibi Muhammad aleyhisselamni esladilar. Yana bir karra o'zlarini u zotning hayotlariga o'xshatishlikka harakatni kuchaytirdilar. Yana u zotni salovatlari bilan yo'qlab hayotlarini o'zgartirishga harakat qildilar. Mana shunday muhabbat qo'ymoqlik kerak azizlar. Bizlar ham ko'p tashvishlar bilan ovora bo'lamiz ekan, ba'zan dunyo yumushi bilan bo'lamiz ekan, lekin
Rasulimiz aleyhissalomga muhabbat qilishlik borasida qanchalik darajalarga erishyapmiz, buni har birimiz o'zimiz bir yana bir karra imtihon qilmoqligimiz kerak ekan. Alloh barchalarimizni muhabbatimizni ziyoda qilsin. Ilohim yuzaki muhabbat bo'lib qolishlikdan, riyo muhabbat bo'lib qolishlikdan o'zi saqlasin. Bizlar ham sahobalar kabi Muhammad sallallohu alayhi vasallam so'zini aytganda qalbimiz o'ynasin. Bir ko'zimizni yumib ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu deb ko'raylik. Ko'zimizga yosh kelyaptimi? Qalbimiz o'ylayaptimi? Agar shu holat bizda bo'layotgan bo'lsa alhamdulillah. Allohga shukr. Bu muhabbatni oilada barpo qilaylik. Bu muhabbatni bir-birlarimizga ilinaylik. Bir-birlarimizga izlaylik. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيز يرداشلار الله حق سبحانه وتعالى مرحمة بلن سيز عزيزلار بلن بغن أولوه كلار دا Ana shunday bir Sha'bon oylarida yuz ko'rishligimizni nasib qilib turibdi. Hammamizga ma'lumki, butun olamdagi insoniyatga bugun og'ir bir sinovni Alloh taolo yubordi. Albatta biz buni sinov deb qabul qilamiz va bu sinovdan inshaalloh Allohning yordami bilan eson-omon chiqib olishligimizga ham ishonib, Allohga tavakkul qilib turibmiz. Butun olamga tarqagan Bu virus ming afsuslar bo'lsinki, bizni yurtimizga ham kirib keldi. O'zingiz buni matbuotdan xabardor bo'lib turibsiz. Yurtimizda muhtaram yurtboshimiz boshchiliklarida koronavirus kasalligi tarqashini oldini olish, O'zbekiston Respublikasida yashayotgan har bir fuqaroni, yosh u qari, ayol erkak hammamizni ushbu kasaldan muhofaza qilishlik uchun barcha chora-tadbirlar ko'rilyapti. Eng asosiysi, ayni kunlarda azizlar karantin e'lon qilindi. Bundan ko'zlangan maqsad bitta. Bu ham bo'lsa, kasallikni yoyilib ketishligini oldini olish. Oqil kimsalar, zakovatli kimsalar albatta buni to'g'ri qabul qilib, bu ko'rsatmalarga amal qilib, hozirgi kunda uylarda o'tirishlikni ma'qul topilyapti. Mana ko'chalarda avtoulovlarni ham yurishlari Toshkent shahrida to'xtatildi. Ko'p viloyatlar markazlarida to'xtatildi. Bundan ko'zlangan maqsad faqat bitta azizlar. Bu odamlarga ushbu kasallikni yoyilib ketishligini oldini olish. Bunday paytlarda mu'min musulmon banda albatta o'zini rahbarlariga itoat qilish kerak. Qur'oni Karimda Alloh taolo marhamat qilib aytadiki, "Sa'izu billah va ati'u Alloha va ati'u Rasul va ulil amr minkum." Allohga, Allohning payg'ambariga va o'zlaringizdan bo'lgan rahbarlarga itoat qiling dedi. Itoat bizlarni ezgulikka, yaxshilikka yetaklaydi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam Uhud maydonida bo'lgan urushda bir topshiriq bergan edilar. Bir nechta kamonchilarni tog'ning tepasiga chiqarib qo'yib, mana shu joydan qimillamasdan turishlik topshirig'ini bergan edilar. Jang boshlangandan keyin o'sha tog'da turgan kamonchilar o'z nafslariga berilib, biz unutildik, agar pastga tushmasak biz o'ljadan quruq qolamiz deb tog'dan tushib ketgan edilar. Bilasizmi natijada nima bo'lgan? Natijada ular o'sha tog'da turishligi bilan orqadan kelayotgan dushmanni to'xtatib turgan edilar. Pastga tushganlardan keyin dushman kelib musulmonlarni ikki tomondan qurshovga olganlar. Va eng buyuk sahobalardan 70 tasi, hatto payg'ambarimiz alayhi salomning amakilari Hamza radhiyallohu anhu ham mana shu jangda vafot bo'lganlar, shahidlik topganlar. Hatto rasulimiz alayhi salatu vasallam ham mana shu jangda jarohatlanganlar. Butun tarixchilar, qancha-qancha islom ulamolari bu voqeani qayta-qayta takrorlab misol keltiradilarki, qachoniki musulmon ummati o'z rahbarini topshirig'iga itoat qilmas ekan, Alloh ularga mana shunday sinovlik balo yuboradi deb aytdilar. Bugun bizning rahbarlarimiz azizlar uyda o'tirishlikni, masofa saqlashlikni, niqob taqishlikni
odamlar bilan yaqinga muomala qilmaslikni, qo'l berib ko'rishmaslikni tavsiya beryaptilar. Har birimiz mutaxassisni ko'rsatmasiga amal qilishga majburmiz. Hozir ijtimoiy tarmoqlarda o'zicha ko'rsatma berayotganlar ham ko'payib ketdi. Tor fikrlarcha chiqib, bu Alloh taqdir qilmasa yuqmaydi, hattoki o'sha niqobni taqishlikni ham hojat yo'q deyotganlarni ko'ryapmiz. Karantinga bepisandlik qilib, hatto ming afsuski, mana shunday bir paytda to'planib, marosim, to'y, tadbir o'tkazayotganlari ham bo'ldi. Ko'chalarda niqobini yechib ataylatdan yurganlarni ko'ryapmiz. Bu hammasi bir soxta qahramonlik. Agar qo'pol qilib aytsak, bir ahmoqgarchilikdan boshqa narsa emas. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam Madina Munavvaraga kelganlarida qarasalar, madinalik xalq dehqonlar xurmoni ayni gullagan paytda uzun tayoqlarni olib urayotgan ekanlar. Daraxtlarning shoxlariga yog'och bilan urayotgan ekanlar. Payg'ambarimiz alayhissalom buni ko'rib hayron bo'ldilar-da, nega bunday qilyapsizlar dedilar. Ular aytdilarki, mana shu yog'och bilan ursak, xurmo yaxshi meva beradi dedilar. 14 asr muqaddam, albatta tabiiyki o'sha davrda yashagan xalq bir mevalarni gullarida meva hosil bo'lishlik uchun mevalar gulini changlanishligini ilmiy nuqtai nazardan bilmas edilar. Faqatgina o'sha o'zlarini tajribalaridan kelib chiqib, qo'llarida tayoqlari bilan gullarni urganda changlanish natijasida meva yaxshi hosil berishini bilar edilar. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam Makka'dan kelib Madinaliklarni bu holidan hayron bo'ldilar-da, ularga qarab, bunaqa qilmanglar. Alloh bersa meva bo'laveradi. Bunday qilib urmanglar deb aytdilar. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning gaplari shunday bo'lganligi uchun ular tayoqlarini tashladilar-da, xurmolarni, shoqlarini urishlikdan to'xtadilar. Lekin o'sha yili xurmo yaxshi meva bermadi. Bu holatdan ajablangan ansoriylar payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga yuzlandilar. Shunda rasulimiz alayhi salam ularga qarab, "Men sizlarga Qur'ondan, hadisdan, ya'ni men sizlarga shariatdan gapirsam, Allohning buyruqlarini gapirsam qilinglar, ammo dunyo ishlarini sizlar mendan ko'ra yaxshi biluvchilar sizlar. Shunday ekan, o'zingizlarda ilmiylar bilan dunyo ishlaringizni o'zingizlar hal qila beringlar" degan ma'noda ko'rsatma berganlar. Tasavvur qiling, rasulimiz alayhi salatu vasallam aytibdilar bu gapni. Bugun mutaxassis bo'lgan butun dunyodagi mana shu ayni bu koronavirus bo'yicha mutaxassislar, virusologlar, o'sha virus ilmini olimlari va boshqa tibbiyot olimlari qayta ta'kidlayaptilarki, butun insoniyatga qarata eng birinchi qo'lingiz bilan ko'rishmang. Chunki mana shu ko'rishlik sizga virusni yuqishiga sabab bo'ladi. Niqob qiling va eng asosiysi uyda o'tiring deyapti. Jamoatga yaqinlashmang, masofani saqlang deyapti. Demak, bu o'sha xuddi payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ko'rsatma berganlardek, dunyo ishini dunyo mutaxassislari bizga aytyapti. Bunga itoat qilishligimiz lozim bo'ladi. Bugun uyda o'tirib bir oilani boshqarish qancha mushkil ekanligini ko'rib turibmiz. Uni iqtisodi, ularni bir oilada jipslashib ushab turishlik, nima bilandir band qilishlik, bolalarimizni ta'limoti shunchalik og'ir ekanki, bir oilani tashvishi. Lekin 33 milliondan ortiq xalqini tashvishida turgan muhtaram yurtboshimizni Alloh boshlarini salomat qilsin deb duo qilib, ularni ko'rsatmasiga yelkadosh bo'lishlik bugun O'zbekiston yurtidagi har bir fuqaroni burchi. Buning uchun biz yurtboshimizni haqqiga duo qilishligimiz, ularni Alloh salomat qilsin, yurtimizni, vatanimizni bu qiyinchiliklardan olib chiqib yetishliklarda Alloh o'zi yordamchi bo'lsin deb Allohdan so'rab qolamiz. Va fidokorona xizmat qilayotgan har bir shifokorlar, ko'chada hammamizni qo'riqlayotgan huquqni muhofaza qiluvchi har bir tashkilot vakillari va mutasaddilar, hukumat xodimlari hammasi yurtim, xalqim deb bugun ko'chaga chiqyaptilar. Ular ham uyda o'tirishlari mumkin edi, lekin fuqarolik burchi, vijdoni, iymoni ularni ko'chaga olib chiqyapti. Shunday ekan, ularni ham Alloh o'zi salomat qilsin. Azizlar, hammamiz ko'rsatilgan ko'rsatmaga amal qilishimiz kerak. Alloh bizga o'zi yordam bersin, dardmandlarning barchasiga shifoi karam ato qilsin. Yurtimizdan bu baloni va butun insoniyatning boshidan bu baloni Alloh tez ko'tarishligini nasib qilsin.